nafl ibodat zikrlar borku tasavvufda ham zikrlar a amallar bor o'zizchasiga vazifa qilib yuribsiz zikrlar qilib yuribsiz nafl namozlar o'qib yuribsiz agar hayotingiz isloh bo'lmasa u ibodatingiz o'tmayotgan bo'ladi rasulakam alayhissalotu vassalomni hadislaidagi ma'noi shuki ko'rinishda sizlar namoz o'qiyapti deb o'ylaysizlar asli u qabul emas u namoz agar qabul bo'lganida uni tili isloh bo'lar edi agar allohni nazdida ibodati qabul bo'lganida u bu ahvolda turmas edi shuning uchun namoz ro'zasi foyda bermaydi uni bu dunyoda foyda bermagani shuki bu dunyoda u isloh bo'lmadi namoz o'qidir yolg'ondan tiyilmadi ozordan tiyilmadi ibodati zikrlari to'lib toshib ketayotgandir lekin qalbiga bormayapti ekan bu dunyoda foyda bermagan namoz oxiratda ham bermaydi foyda siz zikr ibodatingizni foydasini bu dunyoda ko'rmasangiz oxiratda ham umid qilmang degani bu endi albatta banda noumidlikni umid qilgani yaxshi qabuliyatni o'ylagani yaxshi lekin bizga ogohlantiruvki agar nafl ibodatlar qilsaku zikrlar qilsaku namoz o'qisaku isloh bo'lmayotgan bo'lsak xavf qilib cho'chishimiz kerak demak oxiratda ham bu ibodatlarga savob bo'lmaydi agar qabul bo'lsa bu dunyoda u bizni tuzatish kerak edi qalbimizni o'sha kirini ketkazish kerak edi tilimizni isloh qilish kerak edi a o'zimizni isloh qilish kerak edi u ibodat o'tirib ibodat qilib til ovad qilyapsiz xatmi qur'onlar qilib tashlayapsiz lekin chiqib birovga ozor beryapsiz qalbingizdagi g'alizlik ketmagan u yetmabdi hali joyiga ana shuning uchun ko'rinishdan juda vahshatli narsa qarang kechasi bilan ibodat kunduzi bilan ro'za tutibdiyu lekin qabul bo'lmayaptidan do'zaxga ketyapti nega desa u ibodatlarni surati boru ma'nosi bo'lmagan olloh esa ma'nosi bilan bo'lganda de uni demak mukofotlaydi